Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Hayot faoliyati xavfsizligi fanidan 7-mavzuni ko'rib chiqamiz. Mavzuning nomlanishi: favqulodda vaziyatlar haqida tushuncha. O'rta Osiyoda tabiiy xususiyatli favqulodda vaziyatlar. Mavzuga doir rejalar. Favqulodda vaziyatlar to'g'risida tushuncha. Favqulodda vaziyatlar xavfining tarqalishi bo'yicha tasnifi. O'zbekiston Respublikasida bo'lishi mumkin bo'lgan tabiiy xususiyatli favqulodda vaziyatlarning tasnifi. Tabiiy xususiyatli favqulodda vaziyatlar paytida aholining xatti-harakati. Favqulodda vaziyatlar oqibatida insonlar o'limiga va atrof muhitga zarar kelishiga, ko'plab moddiy yo'qotishga, turmush faoliyati buzilishiga olib keluvchi yoki olib kelgan avariyalar, falokatlar, tabiiy va ekologik ofatlar, epidemiyalar, epizootiyalar, epifitotiyalar natijasida ma'lum hududda yuzaga kelgan holatdir. Aholini va hududlarni tabiiy hamda texnogen xususiyatli favqulodda vaziyatlarda muhofaza qilish to'g'risidagi qonunning 21, 22, 23 moddalarida bayon etilgan va bunday holatlarda qanday hujjatlar kerakligi 3-moddasida aniq ko'rsatib o'tilgan. Yer yuzida sodir bo'ladigan xavfli geologik jarayonlar: birinchisi yerning ichki kuchlari, ikkinchisi tashqi tabiiy omillardir. O'zbekiston uchun quyidagi favqulodda vaziyatlar xarakterli tabiiy xususiyatli favqulodda vaziyatlar, ya'ni zilzila, suv toshqinlari, sellar, ko'chishlar, epidemiyalar, epizootiyalar va epifitotiyalar kiradi. Biz bilamizki, favqulodda vaziyatlarni asosan 3 turga bo'linadi: tabiiy, texnogen va ekologik xususiyatli favqulodda vaziyatlar. Tabiiy xususiyatli favqulodda vaziyatlar o'z navbatida 2 turga bo'linadi: geologik va meteorologik. Geologik favqulodda vaziyatlarga, demak, yer silkinishi va vulqon otilishi kiradi. Vulqon otilishi O'zbekiston hududida uchramaydi, lekin yer silkinishi uchrab turadi. Demak, ikkinchisi meteorologik xususiyatli favqulodda vaziyatlarga suv toshqinlari, sellar, girdoblar, sunamilar kiradi. Ikkinchi turdagi favqulodda vaziyatlar o'z navbatida texnogen xarakterdagi favqulodda vaziyatlar. Ular o'z navbatida 7 turga bo'linadi. Ya'ni birinchisi transport avariyalaridagi favqulodda vaziyatlar, kimyoviy xavfli obyektlardagi favqulodda vaziyatlar, yong'in portlash xavfi mavjud bo'lgan favqulodda vaziyatlar, gidrotexnika inshootlaridagi favqulodda vaziyatlar. Undan tashqari, demak, kimyoviy xavfli obyektlardagi favqulodda vaziyatlar va boshqalar kiradi. Ekologik xarakterdagi favqulodda vaziyatlar sanoat korxonalari tomonidan zararli aralashmalarning atmosferaga chiqishi, chegaraviy chiqishi mumkin bo'lgan konsentratsiyadan ortib ketishi, katta hududlarning zaharli moddalar, radioaktiv chiqindilar va ho'kazolari bilan zaharlanishi, shu jumladan transchegaraviy favqulodda vaziyatlar oqibatida yuz berishi natijasida atmosfera, ya'ni havo muhiti, tuproq va suvning tarkibiy xossalarining o'zgarishi natijasida yuzaga keladi. Tabiiy xususiyatli favqulodda vaziyatlar yuqorida aytib o'tdik, geologik, meteorologik favqulodda vaziyatlarga bo'linishi va ularga qaysi turdagi favqulodda vaziyatlar kirishi to'g'risida to'xtalib o'tdik. Ya'ni gidrometeorologik xavfli hodisalar, ya'ni odamlarning o'limiga, aholi punktlarini, ba'zi sanoat va qishloq xo'jaligi obyektlarini suv bosishiga, infratuzilmalar va transport kommunikatsiyalari ishlab chiqarish va odamlar hayot faoliyati buzilishiga olib kelgan va shoshilinch ko'chirish tadbirlarini o'tkazilishini talab qiladigan suv toshqinlari, suv to'planishi va sellar kiradi. Zilzila. Zilzilalar eng vayron qiluvchi, oldindan aytish qiyin bo'lgan, boshqarilmaydigan tabiiy ofatlar turiga kiradi. O'zbekiston hududida kuchli zilzilalar yuz berganda aloqalar, issiqlik, gaz, suv ta'minoti tizimlari shikastlanadi. Sanoat obyektlarida avariyalar bo'lishi, temir yo'l izlari, avtomobil yo'llari, elektr uzatish liniyalari shikastlanishi, ko'priklar buzilishi mumkin. Sanoat obyektlarida avariyalar, temir yo'l izlari, avtomobil yo'llari, elektr uzatish liniyalari shikastlanishi, ko'priklar buzilishi mumkin.
Yer yuzida har yili 150 ga yaqin vayron qiluvchi, deyarli 7 mingta kuchli, 19 mingta o'rtacha, 150 mingga yaqin kuchsiz zilzilalar sodir bo'ladi. Suv toshqini, sel oqimlari, o'pirilish va boshqa gidrometeorologik hodisalar O'zbekiston hududining anchagina qismini, ayniqsa bahorgi yozgi davrda toshqinlar, sel oqimlari oqibatida suv bosish ehtimoli yuqori bo'ladi. O'zbekistonda respublikamiz hududi va undan tashqaridagi to'g'onlar, yirik va kichik suv omborlarining o'pirilishi natijasida katastrofik suv bosishi yuz berishi mumkin. Usoy uyumining o'pirilishi Sares ko'li suvining katta zonalarda suv bosishiga sabab bo'lishi mumkinligi Surxondaryo, Buxoro, Xorazm viloyatlari va Qoraqalpog'iston Respublikasi hududiga katta xavf tug'diradi. Respublikamizda halokatli suv bosishi mumkin bo'lgan umumiy maydon 24 kvadrat kilometrdan ortiqdir. Bunday zonaga 3,1 milliard kishi tushib qolishi mumkin. O'zbekistonning 10% ga yaqin hududida sel kelish xavfi bor. Shuncha hududda, ya'ni 29 ta tuman, 77 ta qishloq, 540 ta xo'jalik joylashgan bo'lib, unda 4000 dan ortiq kishi yashaydi. Bundan tashqari, xavfli zonada bir qancha iqtisodiy obyektlar ham joylashgandir. O'pirilish tog' jinslari massasining o'z og'irligi ta'sirida qiyalik bo'ylab xavfli siljishiga o'pirilish deyiladi. O'pirilish bo'lishining asosiy sabablari quyidagilardan iborat. Namlik va o'ta namlanish oqibatida jinslar mahkamligining susayishi, seysmik silkinishlar, tog' qazilma texnologiyasining buzilishi, tog' bag'irlarda o'rmon va boshqa o'simliklarning kesilib ketishi, noto'g'ri agrotexnika va yon bag'irlarni qishloq xo'jalik mulklardan ishlatish bo'lib hisoblanadi. O'pirilish xavfi bor zonalarda 149 ta sog'lomlashtirish maskanlari, 87 ta qishloq, 626 ta xo'jalik va 5000 dan ortiq aholi mavjud. Toshkent, Samarqand, Farg'ona, Andijon, Qashqadaryo va Surxondaryo viloyatlarida juda xavfli o'pirilish bo'lishi mumkin.